Assalomu alaykum, X Plus obunachilari. Toshkent Sho'ro mol bozoridan, parrandarinda bozorlardan обзор qilyapmiz. Xudo xohlasa, tovuqlar. Bular mana основной quyon, xudo xohlasa, quyonlarni olib ko'rsatib turaman. Kimdan ekan? Assalomu alaykum. Ish bilagan aka? 200 ming. Самка mi, самец mi ular? Arzonga olib chiqaman. Nechinchi qorinda ekan aka? 200 ming so'm aka. Hamma sirlarni yechib qo'yapti. Telefon nomeri aytasizmi aka? Aytib qo'ying. 95lik nechi? 0 49 61. 61 61 ga telefon qiling. Bolalari ham bor kerak bo'lsa. Bolalar любой laridan bor, aka qilib beradilar. Kimdan ekan bu aka? Assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu? 250 mi? Самец mi, самка mi? Erkak самец, hozir ko'rib beraman. Карлики bu. 250 ming карлики ekan. Qiz ekan. Ha, qiz bolamikan? O'zizdanmi bu aka? Necha oylik bu? 3 oylik. 3 oylikmi? Nechi pul qildi bozor? 180 bermadingizmi? Oling zo'rlasa aka. 300 ming, 350 ming so'm bilasizmi o'zi? Ha, bilaman, bilaman. Ha, beraverman. Qani bolalarni ham ko'rsating. Ha, bular kalifmi bular? Bular necha oylik? Bir oylik. Nechi pul bular? Bular 100 ming so'mdan. Telefon nomeri aytasizmi aka? Telefon nomeri aytasizmi? 97lik 722 63 23 ga uraverasizlar. Sistema quyon farqi yo'q. Boshqa. Assalomu alaykum. Bir kundan ish bilagan aka? 150 ming. Necha? 100 ming so'm ekan. Bu nechi pul bu? Qani? Самка mi, самец mi? Самец mi? 300 ming so'm. Necha oylik bu aka? Bular qaysi zot aka? Bular nechi pul aka? Telefon nomeri aytamizmi aka? С той стороны. Молодой, молодой. Ishlaganmi? Уже готовый. Конкретно готовый. 200 ga berasizmi? 100 o'tib bering aytgan narxingizni. Bular o'zi shunaqa 300 ming so'm, 350 ming so'm. Bo'lsa 1,5 kilo go'shti bor, 120 ming so'mdan hisob bo'lganda 200 ming so'm pul bo'ladi jonini haqiga. 200 ming so'm bersa olsa bo'ladi, bu mani fikrim. Rahmat aka, sotibsiz. Bir kunlari toza zot ekan. Mana ekalik. Assalomu alaykum. Doda, nechi pul ekan kaliflar? 180 mingdan. Erkak. Ikkalovi, ha? Ha, ikkalasi erkak. Mana yo'lni o'zi tishlab tashladi. Bularchi? Bular ham erkak. Urg'ochi sotib oldi. Mana shuni ko'rsam maylimi? Bemalol. Xo'roz bemalol. 180 mingmi? Nechi pul bu? Ha, so'radim. Siz oladigan odam u aytadi. Ko'la bor ekan. Baquvvat ekan.